Boshladik, boshladik, o'rtaga gilam tashladik. Qabul qiling, mehmonjonlar, yana salomni boshladik. Tog' toshni bir qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom, salom, kelin salom, 18 ming olamni yaratgan Qodir Allohimga hamd sanolar. Oxir zamon payg'ambarimiz Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamga durud va salovatlar aytamizda. Ana endi xonadonni yoshi ulug', fikri to'liqlari Muhayyoxon buvijonimizni davramizga taklif qilamiz. Ilk salomlar sizga, buvijonisi. Durrachani dor qo'ygan, bo'yniga troslar taqqan. Qabul qiling, buvijonisi, millioner buvijonimiz. Pensiyangizga baraka bersin. Sizga salom, yor yor, yana salom, yor yor. Voy, yetadi, yetadi, dedilar boya salom qilganlarida, bo'ldi, qiynab qo'ymang dedilar. Hop, yana kim? Muniraxon buvijonimiz. Qiz poshshamiz tarafdan nima ekan, buvijon? Hay, buvijon, hay, buvijon. Hay, oching, ichidagini oching. Ichidagini bitta oching endi. Ko'rishdik-ku. Sizga salom, yor yor, yana salom. Voy, mashalloh. Hojonamizga hojoni o'zinglar muborak bo'lsin. Sizga o'xshab yetdik. Xudo xola o'rni to'lsin. Следующий Muniraxon buvijonimiz, huzurlaringizni yechib chiqing sahnaga. Ha. Bag'ri to'la nevara, shular bilan ovora. Qabul qiling, buvijonisi, yana salom, yor yor. Sizga salom, yor yor. Aytdim o'zinglarni yechib chiqing deb, sizga ham bor ekan, buvijonisi. Oho, oho, qani bitta ko'raylik, bitta ko'raylik buvisi. Yuqsin, yuqsin. Sizga salom, yor yor, yana salom, yor yor. Buvijonisi, yaxshi kunlarga taqing. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarga aslida bu ham kam, lekin gap narsada emas, gap e'tiborda. Yana keyingilari, tag'in sizlar ham yechib chiqib qolmanglar. Nargizaxon xudo xolamiz, keling, o'zim o'rgiling. So'zlarida bollari, yuzlarida xollari. Qabul qiling, xudo xolajonisi, sizga salom, yor yor, yana salom, yor yor. To'yga ketyapman deb pullarni olganlar, lekin u pullar qimirlamadi, кошелёк dan chiqmadi tashqariga. Erni boy qiladilar, shunaqa ayollarga bitta chiroyli qarsak chalib qo'yamiz. Keyingilari Nargizaxon ammajonimiz, o'zim o'rgili. Amma keldi, hamma keldi, amma keldi, fayz keldi. So'zlarida bollari, yuzlarida hollari, taqchadagi atirday, hidi shirin patirday. Qabul qiling, ammajonisi Ma'muraxon. Следующий, keyingi ammajonlari qatoriga qator o'tmasin. Sizga salom, yor yor, yana salom, yor yor. Shu insonlar kelganda yelib yugurib chiroyli kutib olsangiz, marra sizniki. Keyingisi Diloromxon ammajonimiz, o'zim o'rgili, keling. Ro'mollari boshlarida, parvonamiz qoshlarida, ro'mollari boshlarida, parvonamiz qoshlarida. Qabul qiling, Muhabbat xolajonimiz, amma jonlarimiz, sizga salom, yor yor, yana salom, yor yor. Hovlimizning anjiri, bog'imizning zanjiri. Qabul qiling, ammajonlar, xolajonlar, umringlar ziyoda bo'lsin, yaxshiyam borsizlar, sizlar bilan to'y fayzlida. Nasibaxon kelinimiz shu yerdagilar, sizga salom, yor yor, yana salom, yor yor. Bilmaganni bildirgan Nasibaxon kelinimiz qanday, ketib qolmadilarmi? Bilmaganni bildirgan, hamma ishni do'ndirgan. Qabul qiling, kelinjonisi, siz ham to'y qiling, siz ham to'y qiling. Vasilaxon kelinimiz ham to'y qilsinlar, hamma to'y qilsin. Qanalar kelinimiz, sizga salom, yor yor, yana salom, yor yor. To'yni daragini eshitib kelin ko'rarimiz qamishdan bel bog'lab xizmatinglarni qilsin, xudo xohlasa. Sizga salom, yor yor, yana salom. Voy, o'zim o'rgili aytdim-ku, boshqacha ko'rinmas ko'zimga deb. Umringiz uzoq bo'lsin. Siz ancha kelinga yolchigansiz, ishoning. Judayam yaxshi ko'ramiz, hamma yaxshi ko'radi Roksonani. Umrlari uzoq bo'lsin, qo'sha qarisin, iloyim. Sizga salom, yor, yor. Komilaxon opa, yana salom, yor, yor. Voy, to'yda mazza qilib o'ynadilar. To'yda mazza qilganlar, rosa o'yinga tushganlar. Qabul qiling, xolajonlarimiz, enajonlarimiz, opaqijonlarimiz. Sizga salom, yor, yor. Ra'noxon qaynagachimiz shu yerda bular. Bular endi shunday kuyov bolani bir dona opajonlari. Bitta bo'lsalar ham 10 ta qizni o'rnini beradilar, tatiydilar, bosadilar. Iloyim, opa singildek bo'lib yuringlar. Bilmaganlarini bildirib, kamchiliklar bo'lsa yashirib, ammo buyog'iga faqatgina ahil bo'linglar. Shunda ota ona sizdan xursand bo'ladi. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Qabul qiling, opajonisi, mehribonisi. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Hop, jiyanlar bor ekan. Solihaxon, adashmadimmi, to'g'rimi? Bog'chadagi atirday, hidi shirin patirday. Sizga salom, yor, yor. Shiringina qayni singillar, yaxshi qo'shangaga kelin bo'ling. Kenay yoqdimi? Nimalari yoqdi ko'proq? Hammasi yoqdi, ko'z tegmasin. Sizga salom, yor, yor. Hoji opa, tanijoningiz bo'lsin, yaxshi o'tirdingizmi? Yo'q, o'zingizchi, o'zingiz kamchilik bo'lmadimi? Umringiz uzoq bo'lsin. Bular kim? Kim deb ta'rif bering sizga? Qo'shganlari bilan qo'sha qarisin dedilar. Gulchehraxon kelaymiz. Qanilar Gulchehraxon kelaymiz? Keling, keling, keling. Abayalar yarashgan, jigarlari talashgan. Qabul qiling, модница opamiz, sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Keyingilari. Bo'ldimi? Hech kim qolib ketmadimi? Hech kim qolib ketmadimi? Bo'ldi, a? Kim? Ha, aytdim-ku. Qaynona oyijonlariga qancha salom qilsa ekan. Endi bu salom qiy-chuvli bo'lishi kerak. Qani, ketdik. Atlas ko'rpa taxlagan, kelinimga deb saqlagan, baxmal ko'rpa taxlagan, qizimga deb asragan. Qabul qiling, qaynona oyijonisi. Kelin muborak bo'lsin, qiz muborak bo'lsin. Ko'zlaringizni quvnatib yursinlar. Sizga, to'xtang, sizga sovg'a bor ekan. Mayli, siznikini ochmaymiz. Yaxshi kunlarga taqing. O'zingizga o'xshagan kamida chiroyligidan, bebahosidan. Siz bunga munosibsiz. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Bo'ldimi? To'yda xizmat qilganlar, yugurib yelib yurganlar. Qabul qiling, videochilar. To'yxona egalari, rahbariyati, musiqa sozandalari. Sizga salom, yor, yor, yana salom, yor, yor. Bo'ynimdagi marjonim to'kilib shoda bo'ldi. Sizga aytar salomimiz hozircha mana shu joyda chiroyli tarzda tamom bo'ldi. Qolganini, Xudo xohlasa, endi uyga borganda qabul qilib olasizlar. Kelin.